Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Onam ekan gulrayhon solmaydi deb o'ylabman. Ota-ona hech qachon olmaydi deb o'ylabman. Bir onamizni ko'rganmizmi? Bir onamizga e'tibor qilganmizmi? Biror marotaba peshanamdan o'pib qo'ydingmi? Men sanidirkan. Birinchi yurishni boshlaganingda oyog'ingni o'pgan edim. Hoz qo'lingizni boylab qo'yaman hozir. Nima qildim men? Jamoatning undan ko'ra. Mana shu erimni Kerak emas o'yda kalish. O'yda hech kim kalish kiymaydi. Otasini urdi. Ota nima dedi? Kaltayayotgan ota. İloho ko'zing oqib tushsin dedi. Duo. Eng katta o'g'li mana hozir bilmadim tirikmi yo'qmi bo'lsa kerak. O'tirgan joyida ko'zi oqib tushdi. Shunga 20 yildan o'tdi. O'tirgan joyida tosh ham tekkani yo'q, sim ham tekkani yo'q. Shunda o'tirgan joyida ikkita ko'z qosasidan oqib tushdi. Afsuslar bo'lsa-ki, ba'zi bir onalar o'zini kafanini ham o'zi qilib qo'yibdi. Ninasidan, ipidan, angishona, sovini, hattoki yug'uchini puliga cho'r ichiga solib toshchaga qo'yibdi. Ota-ona ulug' zot, oyda yerda, ko'kda yo'q. Bu dunyodan o'tar bo'lsa, tosh haykaldan foyda yo'q. Subhanalloh, bu seni onang. Tirishliging, dunyoing, oiling, onang norozi bo'lib o'tib ketadigan bo'lsa, senga qancha bir xayriyati, qancha foydasi bor. Aya, aya deyotgan paytimizda ko'chaga chiqarib bor, ko'chaga chiqib tur, hozir ayin keladi desa, ko'chaga chiqib atrofga qarab ko'zimizdan yosh oqib, burnimiz oqib, ayam qayerdan kelarkin, ayam meni tashlab ketdi deb yig'lab turganimizda, uzoqdan ko'rib yugurganimizda, burnimiz oqqanini ko'rib, ayamizni oyog'ini quchoqlab, nima deganmiz desa, aya men sizni sog'indim deganmiz. Shunda onamiz eng qimmatbaho zo'rg'a olgan ko'ylagi bo'lsa-da, etagini ko'tarib turib burnimizni aytganidir. Birortamiz aytalamizmi? Onamizni bir sabab bilan burni oqqanda ko'ylagimni etagi bilan artganman. Bu ko'ylak menga qadrli ko'ylak. Onamni burnullari tegan deb aytalamizmi?